Bugun ijtimoiy tarmoqlarda Yangobod tumani 1 umumiy o'rta ta'lim maktabi o'qituvchilari bayram kunlarida majburiy mehnatga jalb etilganliklari to'g'risida xabarlar tarqaldi. Ushbu xabarlarga javoban biz shunday deymizki, barcha ustozlarimizga 31 avgustdan 4 sentyabrga qadar dam olish kuni ekanligi uqtirilgan hamda ular to'liq mana shu kunlarda dam olishdi. Bizni maktabda fidoyi o'qituvchilar juda ham ko'p. Mana shu sababli o'quv yilini boshlanishi munosabati bilan 3 sentyabr kuni ba'zi fidoyi o'qituvchilarimiz kelib, har birlari o'zlarini xonalarini ko'zdan kechirib, o'quv yiliga tayyorgarliklarini to'liq ishonch hosil qilib, kamchiliklar bor bo'lsa, shu gullarni joyiga qo'yib, nima xonada kamchilik bo'lsa, shu kamchiliklarni bartaraf qilib ketilgan. Bundan boshqa hech qanday ustozlarimizga majburiy mehnat bo'yicha hech kim ko'rsatma bermagan. Biz ham, hattoki bizdan yuqori turuvchi tashkilotlar ham bunday ko'rsatma bermagan. Bu aytganimizdek, shu fidoyi ustozlarimiz o'zlarining ixtiyori bilan kelib, xonalarini tayyorlab, yangi o'quv yiliga tayyorgarligini ko'zdan kechirib ketgan bo'lish holatlari bor faqat. Men Jizzax viloyati Yangobod tumanidagi 1-sonli maktabda boshlang'ich sinflarga dars beraman. Ish faoliyatimni 2015-yildan boshlab mana shu maktabda boshlaganman. Maktabimiz a'zolari, o'qituvchilar bir-biri bilan juda ham ahil. Katta ustozlarimiz biz yosh kelgan bitiruvchilarga, o'qituvchilarga qo'llaridan kelgancha o'z yordamlarini ayamasdan yo'l ko'rsatib keladilar. Biz 31 avgustdan 4 sentyabrga qadar dam olish kunlarini, Mustaqillik bayrami tufayli berilgan dam olish kunlarini oila a'zolarimiz bilan farzandlarimiz davrasida o'tkazdik. Mana shu kunlarda maktab rahbariyati tomonidan yoki bo'lmasam boshqa shaxslar tomonidan bizlarga oshiqcha vazifalar berilgani yo'q. Men o'zim ham, yonimdagi ba'zi bir hamkasblarim ham birinchi qo'ng'iroq munosabati bilan ba'zi bir tayyorgarlik ishlarini ko'rish maqsadida yoki bo'lmasam xonalarimizga tabiiy gullarni qo'yish maqsadida 3 sentyabr kuni birovga maktabga, o'zimizni sinf xonalarimizga, birovni ta'ziqi ostida emas, o'z xohishimizga binoan kelib ketgan edik. Bugun internet orqali tarqalgan xabarlarga ochig'ini aytsam hayron qoldik. Bu xabarlarni kim, qanday maqsadda tarqatganidan bexabarmiz, lekin bu gaplarni men asossiz deb o'ylayman. Men Yangobod tumani 1 umumiy o'rta ta'lim maktabi tarix fani o'qituvchisiman. Men hamda maktabimiz jamoasi Mustaqillik bayrami munosabati bilan 31 avgustdan 4 sentyabrga qadar berilgan bayram kunlarini to'liq o'tkazdik. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda mana shu maktabimiz jamoasi majburiy mehnatga jalb etilganligi to'g'risidagi xabarlar tarqaldi. Bu xabarlar kim tomonidan, nima maqsadda tarqalganligi haqida bilmadim, lekin mana shu maktab pedagog xodimi sifatida mana shu xabarlarni mutlaqo asossiz deb o'ylayman. Ushbu xabar yuzasidan tuman hokimligi hamda tuman maktabgacha maktab ta'lim bo'limi tomonidan o'rganish o'tkazildi. O'rganish natijasida maktab rahbariyati hamda pedagog xodimlar bilan suhbatlar o'tkazilib, suhbat va o'rganishlar natijasiga ko'ra hech qanday majburiy mehnatga jalb qilish holatlari aniqlanmaganligi ma'lum bo'ldi.